assalomu alaykum azizlar tushda o'zini qari yosh yoki kichkina boladek ko'rish nimani anglatadi e, agar e, yoshsiz 20-30 yoshlar atrofidasiz e, lekin o'zingizni qari ko'rgan bo'lsangiz ba'zi bir mavzularda sokin bo'lishingiz kerakligini ya'ni shoshmasligingiz kerakligini e, o'ylab o'lchab shoshmasdan e, qaror berishingiz kerakligini og'irroq bo'lishingiz kerakligini e, yoningizdagi yoki oiladagi kattalar bilan e, istishora qilgan holda maslahatlashgan holda e, bir qaror berishingiz kerakligini anglatadi chunki o'zini qari holda ko'rish ba'zi huslarda sabrli bo'lish kerakligini agar sabr bilan harakat qilsangiz salomatlikka yaxshilikka chiqishingizni ishorat qiladi e, yoshi kattaroq insonlar masalan qirq ellik yosh at yoshlar atrofidasiz va o'zizni 18-20 e, yosh atrofida mana shunaqa yosh yos ko'rdingiz tushigizda e, alloh xizni bilan tez kunlarda hayotingizda bir qoniqarli e, yaxshi bir xayrli o'zgarishlar bo'lishini e, yoki kutayotgan biron bir xabaringiz bo'lsa shu xabarni tez kunda sizga kelishini e, va tezroq qaror berishingiz kerakli bo'lgan ba'zi bir e, mavzular bo'lishini bildiradi E, yoki bo'lmasam shunaqa bir holat bo'ladiki ko'p o'ylab o'tirmasdan tezda tezda qaror qabul qilishingiz kerak bo'lgan bir holat bo'lishini bildiradi agar kasal bo'lsangiz sog'lig'ingiz bilan aloqali yaxshi bir o'zgarishlar bo'lishini yoki sog'ayishingizni tuzalib ketishingizni ham anglatadi yoshlar atrofida yoshlar tarafidan hurmat ko'rishingizni yoshlar bilan birga bir vaqt kechirishingizni ko'pchilikn ichiga kirib yoshlar o'rtasida bo'lishingizni bo'lishingizni chiroyli xursandchilik kunlar o'tkazishingizni yoki bo'lmasam mana shunaqa soatlar o'tkazishingizni ham anglatar ekan agar o'zingizni kichkina yosh bola ko'rsangiz suyunchli xabar ya'ni xursandchilik bir xabar olishingizni turmush qurgan farzandlaringiz bo'lsa shu farzandlaringizdan ya'ni bir nevarali bo'lishingizni agar turmush qurgan farzandingiz yo'q lekin vaqti soati kelgan bo'lsa shu farzandinizni uh, turmush qurishini anglatadi yoshsiz va o'zingizni yosh boladek ko'rgan bo'lsangiz uh, umidingizni uzgan bo'lmaydi deb kutgan biron bir narsa biron bir ishingiz bir bir bo'lsa shu umidingizni uzgan bir ishingizni xayrlisi uh, bilan hal bo'lishini ham anglatadi E, agar o'zingizni chaqaloq holatda ko'rsangiz uylanmagan turmush qurmagan bo'lsangiz e, turmush qurishingizni ya'ni xayrlisi bilan turmush qurishingizni anglatadi e, agar turmush qurgan bo'lsangiz xayrli bir farzandingizni dunyoga kelishini anglatadi e, o'qiydigan qizlar o'zini kichkina qizcha holatda ko'rishsa e, yaxshi xabarlar olib salomatlikka yaxshilikka chiqishlarini anglatadi agar yosh yigitlar o'zini e, boladek kichkina boladek ko'rishsa yoki chaqaloq holda ko'rishsa omadli bo'lishingizni ishlaringizni yurishishini qo'lingizga pul fursat va imkona imkoniyatlarni qo'lga kiritishingizni ham anglatar ekan umuman olganda xayrli tushlarga kiradi e, Hammalarga yaxshi xayrli tushlar ko'rishi, e, ko'rishlarni tilab qolaman e, o'ziglarga yaxshi qaranglar allohga omonat bo'linglar